Assalomu alaykum. Anglayotganlar tarixiy tazkira asar Ediqut o'g'lonlari Mo'yittilar jamoati. Avtori Umarjon Sidiq. Maqsud Mo'yitti. Davomi. Abduxoliq Uyg'ur ikkinchi qitim chet eldan qaytib kelgandan keyin xalqni nodonlik, xurofotlik, zalolatdan qutqizishning birdan-bir yo'li maktab echish ekanligini, qorong'u dillarni faqat ma'rifat nuri bilanla yo'ritqili bo'ladiganligini tonib yetib, maslakdoshlari bilan maktab echish qaroriga keldi. Biroq 1913-yili Turpan Ostonda ochilgan Maqsudiya maktabi Abduxoliq Uyg'urning cho'ng dadisi Mejitaji qatorliqlar ochgan yangicha maktab riyokor mollalarning fitnaxo'r ishon baglarning chiqimi bilan taqalgandan keyin Yangizingshin buyruq tushirib yangicha maktab ochishni cheklagan edi. Mushundaq sharoitda Abduxoliq Uyg'ur yana saqlab turishning millatning qorong'u kunlarini yanama uzartibdiganligini ujma pesh og'zimga tush deb qarab turmay tavakkul deb o'tirg'a tushish kerakligini his qilib xiyim xatardan qo'rqmay o'z hovlisida bir sinflik maktab ochdi. Turpan Yangi bozoridagi bir xalta ko'chaning ichkarisida ozoda hovlidagi parta o'rindiqlar qo'yilgan qora taxtay esilgan yo'ruq sinfda gavdilik, sumbatliq, ko'zlari o'tdek yinib turgan, chiroyidan o'z ishidan so'yinayotgan kishilarda bo'ladigan bir xil mamnunlik parlab turgan bir yosh yigit guldek tizilib o'ltirgan 13 ma'sum balga dars o'tmakda edi. Mana bu Abduxoliq Uyg'ur bo'lib, u o'moq bolalarining o'ziga talmurib, rozimanlik bilan qarashlari, xatlarni qitirqinib mashq qilishlari, o'qishga shunchalik qizg'inlik bilan berilishlaridan olamcha shodliqqa cho'matdi. Vujudi kuch-quvvatga to'latdi. Biroq o'ylagan ish oxiri yuz berdi. Oradan ko'p o'tmay bir kuni Jisa va Sopi ishonlar sinfga bostirib kirib, bolalarni haydab, parta o'rindiqlarini chiqib, maktabni taqvatdi. G'azablangan Abduxoliq Uyg'ur buninglik bilan to'xtab qolmadi. Urumchiga chiqib, Turpanda biror maktab echish haqida Yang Jangjunga arz sunish qaroriga keldi va ot karvoniga o'ltirib, Urumchiga qarab yo'lga chiqdi. Urumchida uning ishlari o'ngishliq bo'lmadi. Dadasining tonishlari bo'lgan, jamiyatda xili yuz obro'yi bor, lekin o'z foydasini ko'zlab, xalq qayg'usi bilan kori bo'lmaydigan savdogarlar uning Janjunga arz sunish ishiga qilcha yordam qo'lini sunmadi. Abduxoliq Uyg'ur Janjun mahkamasiga kirishning ochqichini izlab yurgan kunlarning birida Shinjang tarixidagi zo'r voqea 7-iyul voqeasi yuz berib, qonxo'r Yangzingshin Pan Yavnan tarafidan etib o'ldirildi. Amalsiz qolgan Abduxoliq Uyg'ur yangi taxtga chiqqan Jing Shurindan umid kutib, Turpanga qaytib keldi. Lekin ola inakning bolasi chala quyruq degandek va keyin Abduxoliq o'zi odami almashdi-yu yo'li tuzum almashmidi, jin deganning ishlari misqolchilik qamlashmidi. Yang o'lib tapdi lahat bo'lmamdikan jumhuriyat, bermasa jumhuriyat bu ishlari qamlashmidi. Deb yozgan edik, vaziyatda hech qanday o'zgarish bo'lmadi. Mushundaq sharoitda Abduxoliq Uyg'ur yana bir qatim g'ayratga kelib, Hamdulla Damullam, Maqsud Mo'yitti, Yesamiddin Zufar, Latif Apandi qatorliq taraqqiyparvar kishilarning qo'llashi va iqtisodiy jihatdan yordam berishi bilan Yangishahar O'ymandanda yana bir qatim maktab ochdi. Bo'libmi Maqsud Mo'yitti shoirning maktab echish ishlarini iqtisodiy kapolat bilan ta'min etgandan sirt, bu jihatda yaxshi maslahatlarni berib, maktabning o'ngishli yurishiga kapolatlik qildi. Maktab darsligiga hisob, jug'rofiya, husni xat, axloq, din darsi, asriy saodat va boshqalar kirgizildi. She'r o'rniga mavludda o'qiladigan munojat o'qildi. Yosh bolalarning yumron va chuchuk ovozlari chang'ildab, turpan osmonini larzaga keltirdi. Maktabning shuhrati chet noyalarga tarqalib, Guchung, Pichan, Ostona, To'qsunlardan o'qishga tashna bo'lgan bolalar kelishga boshladi. Abduxoliq Uyg'ur qatorliq o'qituvchilar bolalarni qandoq qilganda yaxshi o'qitish,
qandaq qilib savatini tez chiqarish jihatlarida jon ko'ydirib ishladi. Bu maktabning xili unumi ko'rilgandan keyin Abduxoliq Uyg'ur qatorliqlar Turpan Konşehir'de yana bir sinfliq maktab ochdi. Yangi shahardagi maktab 2-yiliga qadam qo'yganda o'quvchilar tangshilib xilila ko'zga ko'rinib qoldi. Maktab hovlisida har xil gimnastika, nutq so'zlash, deklamatsiya faoliyatlari o'tkazilganda atrofdagi kishilar hayron bo'lib qiziqsinib ko'rishdi. O'qituvchi o'quvchilarga qoyil bo'lishdi. Natijada bir turkum kishilar kelib o'qish talabini bildirdi. Buning bilan Abduxoliq Uyg'ur qatorliqlar bir sinfliq cho'ng yoshliklar sinfi ochdi. Buning ta'sirimi intayin yaxshi bo'ldi. Ayni yillardagi Şinjan'da taraqqiyot, ilg'orlik deganlardan so'z ochqili bo'lmaydi. Xalqni nodonlikda qoldirishni o'zining Şinjan'ni boshqarishdagi angushtari qilgan Yang Zongxin hukmronlik qilgan 17 yilda Sayfiddin Azizi apandi Ömür Dastani nomli kitobida aytganidek, Şinjan'da hech qanday qurilish qilmagan, madaniy muassasa, axborot organi qurmagan, bir parchamo gazet chiqarmagan. Teatrxana, madaniyat yurti, kitobxona qatorliqlarning qurilishiga qat'iy yo'l qo'ymagan edi. Shunga xalq o'rta asr jaholat davridagiga o'xshash ibtidoiy nodon xurofot asoratida yashaydi. Rossiyadagi olamshumul taraqqiyot bilan Şinjandagi osmon zamin farqini ko'rgan Abduxoliq Uyg'ur qattiq ichinib, qalbi o'rtinib, xalqni taraqqiyotga, ilg'orlikqa boshlashni o'zining bosh tortib bo'lmaydigan mas'uliyati va majburiyati deb hisoblaydi. Shunga u qisqagina hayotida xalqni ilm ma'rifatga, yangilikqa, uyushishga, ittifoqlikqa, pok yashashga, nodonlikdan, xurofotlikdan qutulishga undaydigan ko'plagan jangovar, yorqin she'rlarni yozdi. Mushu mazmundagi ko'plagan faoliyatlarni tashkilladi. O'zi boshlamchi bo'lib xalqni yetakladi. Masalan, uning shu yillarda yozilgan Bardur nomli she'ri bu so'zimizning dalili bo'la oladi. Jaholat samarasidan bizga bir kun ko'p jafo bardur. Aytingizchu bugungi holimizning qaysi birida safo bardur? Zamanning holidan vaqif bo'lib turmoqning o'rniga birini shangyu saylab orqadan davoyimiz bardur. İlimning ijtihotiga ko'ngilni qo'ymadik bizlar, o'qurmiz, o'qiturmiz deb sig'iz chaynashimiz bardur. Taavunu tanasur o'rniga bizlarda bir odat, yangi boshni ko'turganni urib yiqqanimiz bardur. Yana yurt foydasiga jamiiy bo'lmoqlik basi mushkul, agar bir yerda to'y bo'lsa birib yotganimiz bardur. Umumning foydasiga 100 yilda ham asla tushunmaymiz, ziyon qilmoq uchun bo'lsa ajab chaqqanimiz bardur. Birsi bir yaxshilik qilsa uning yodini qilmoq yo'q, ipi kelsa berib avratlarini ochqanimiz bardur. Agar millat uchun bir pul chiqish kelsa topolmasmiz, chiqimi yo'q navo pulga to'la ixlosimiz bardur. İxvan hem buradarlik nişani qalmidi bizde, magar dost bolsaqmu asli bölek muddaimiz bardur. Xatoan dostimizda bir ayib zahir bolup qalsa, yoşurmay birge onni tepip qatqanimiz bardur. Babalar şöhretini, gayretini hiç sığınmasmiz, qilib g'aflat jaholatda yumup ko'z po atqanimiz bardur. Keraksiz mustahab qilsimi yomon bo'lmaydi. Ishlar uchun jonni pido qilmoq va lekin hajga boj olsa to'zib qochganimiz bardur. O'yin chaqchaq tufaylidan o'zaro biat bo'lsak, yarashtirib qo'yish nada org'a o't yoqqanimiz bardur. Xushomat babida bizdan bo'lak ustisi ham yo'qdir. Quvluqu shumluq bilan rang-murang yolg'onimiz bardur. İt urganni tonur deb bar idi bir temsili, loyi ambal ve darin deb simiz baqqanimiz bardur. İlim fenge yürüş qilgan uçar kökte üzer suda, minishga qotur eshak yo'q piyoda qolganimiz bardur. Gurkirab kelsa avtomobil nima bu ey xudoyim deb,
aqlni ishlatilmay hang-tang qetib qolganimiz bardir. Hüner bilib sanoatda yetishdik, endi ish bitdi. Umaç içmekке xumdanda g'idir qo'yganimiz bardir. Misli cennet tağu deryani bizeşke yok kişi, yastıqni qırlap qo'yib beg'am yatqanimiz bardir. Munajjim hem injener alimlarning o'rniga tonu salla nafsi bala mollamiz sultanimiz bardir. Qizil ko'zlik ko'ralmaslik va ya o'zi qilolmaslik, qilay deb bel bog'laganlarga turlik tuman bo'htonimiz bardir. El yurtning dardiga qilchimu darmon bo'lmadik bizlar, kilur bir kuni ashu chog'da o'rniga kelmas pushmonimiz bardir. Abduxoliq bas yetar avara bo'lma qaqshima, shu chog' kelganda bizlarda azobga tayyor vijdonimiz bardir. Abduxoliq Uyg'ur degan taxallusinimi Maqsud Mo'yti so'zlab bergan bir rivoyatga asosan mushu muddaoda qo'ygan bo'lib, bu haqda yozuvchi Muhammad Shahniyoz Baldur uyg'ongan odam Abduxoliq Uyg'ur nomli kitobida mundaq yozdi. Uyg'ur degan so'zning ma'nosi uyushqoq, yordamlashmak degandan iborat. Bizning ota-bobolarimiz mushu nom bilan jahonga to'nilgan. Lekin biz hozir jahon mushu deb o'zimiz turgan joyni bilib, dunyodan bexabar qoldik. Zulm, zo'rlik, xurofotlik, nodonlik xalqimizni qumdak chechivatdi. Bizning Uyg'ur degan nomimiz o'chishga boshlab, hozir o'zimizni Qashqarlik, Kuchaliq, Turpanliq, Ililiq debla ataydigan bo'ldik. Buningga mening pok vijdonim, insoniy g'ururim qandoq chidaydi? Men ata-bobolarning tarixdagi olamshumul shon shuhratini yod etib, Uyg'ur nomini o'zimga taxallus qildim. Abduxoliqning gapini anglab o'ltirgan Hisomiddin Zufar uning so'ziga chin ko'nglidan qoyil bo'ldi. Abduxoliq Uyg'ur Rossiyadan olgan ta'sirotiga asosan matbaachilik, nashriyatchilik ishlarining xalqni tarbiyalash, uyg'otishdagi rolining cho'ng bo'ladiganligini his qilib, Turpanda bir bosma zavodi qurish qaroriga kelgan va Rossiyaga mangan savdo karvonlari orqali Rossiyadan bosma zavodining uskunalarini akeldirgan. Afsuski, uskunalar 1927-yili atiyozda chegirdan o'tib, cho'chakka yetib kelganda, buningdan xabar tepib qolgan Yang sarosimiga tushib, zavod uskunalarini darhol musodara qilgan. Mushundaq ahvolda Abduxoliq Uyg'ur har xil so'rinlarda nutq so'zlash, har xil san'at faoliyatlarini tashkillash orqali xalqni yetaklash yo'lini tutdi. U har xil yig'ilishlarda, bozorda, ko'chalarda nutq so'zlab, chet ellardagi yangiliklarni tonishtirib, yurtimizdagi qaloqliqlarni pash qilib, xalqni uyg'onishga, nodonlik, xurofotlikdan qutulishga chaqirdi. O'zining mushu mazmundagi she'rlarini keng avomga o'qib berib, xalqning moyilligini qo'lga keltirdi. Abduxoliq Uyg'urning do'stlari uning she'rlarini ko'chalarga choplab, qo'ldan qo'lga ko'chirib tarqitib, ilg'orlikni, taraqqiyparvarlikni tashviq qildi. Abduxoliq Uyg'ur yana maslakdoshlari bilan maslahatlashib, Yengishahardagi maktabda xurofotlik, nodonlikni qamchilash mazmun qilingan konsert kechaligi o'tkazishni qaror qildi. Shoir Toshkent shahrida ko'rgan madaniy faoliyatlarni, teatr, konsertlarni ko'z oldiga keltirib, ularni maktab faoliyatlariga tatbiqladi va ko'p qitim maslahatlashib, bir qancha konsert nomerlarini qurashtirib chiqdi. Ular xalq ichida aytilayotgan Faryoday, Egiz tog' boshida, Roy qatorliq naqshlarning asli tekstini asos qilib isloh qildi va sahnaga ilib chiqish uchun o'quvchilarga o'rgatdi. Shoir o'zi Ferxun nomli sahna asarini yozib chiqdi. Tayyorliklar bitgandan keyin O'ymondanning g'arbiy tarafidagi ayvonchining supisi sahna o'rni qilindi. O'ymondanning aslidagi o'rni hozirgi Yengishahar bozoriga joylashgan pochtaxonaning yonidagi tor ko'chada bo'lib, bu yer aslida yo'lovchilar tushkun qiladigan dan edi. Bu danning hovlisi kengri, uy va zallar ko'p, muhiti yaxshi bo'lg'achqa, keyincha toki ozodlikqa qadar bu yer
Turpan shahrining madaniy faoliyat markazi bo'lib kelgan. Bu yerda teatrlar o'ynalib, har xil yig'ilishlar o'tkazilib, maktab o'rni qilib bekitilib, ko'plagan zo'r voqealarga shohid bo'lgan. Bu yer hozirmi O'ymondan deb ataladi. Konsert kechiligiga o'quvchilarning ota-onalari, savad chiqarish sinfining o'quvchilari taklif qilindi. İxtiyar qilg'uvchilarga keng yo'l berildi. O'ymondanga yuzlagan tomoshabinlar yig'ilib, konsert boshlandi. O'qituvchi o'quvchilar Vijdon azobi nomli she'rni deklamatsiya qildi. Afyun kashlar tanqid qilingan Ray Ray nomli aytishni o'rindadi. Faryoday nomli naqshini aytdi. Xurofotliq qamchilangan Perixun nomli etotni elib chiqdi. Nomerlar bir-biridan qizg'in qarshi elinib, har bir nomer 3-4 qatimdan o'rindaldi. Bu nomerlarning takomillashganligi bo'lmasdan, umumiy xalqning san'atga bo'lgan intizorligi, xalq san'atining tunji qatim sahnaga elib chiqilib, xalq bilan yuz ko'rishganligidan bo'lgan edi. Konsert oxirlashganda Abduxoliq Uyg'ur sahnaga chiqib so'z qildi. Biz bugun oila mashrablarini sahnaga elib chiqdik. Bir muncha yangi mazmunlarni qo'shdik. Xalqni uyg'otib, ma'rifatga, madaniyatga, taraqqiyotga boshlamoqchi bo'ldik. Biz bunchalik ishlarni qilmasak yoki qilishga jur'at qilmasak, bizning holimiz qandoq bo'lmoqchi? Dunyoda qandoq ishlar bo'lyotidi? Qandoq taraqqiyotlar ketyotidi? Buningdan xabar topolmay, jaholat uyqusida yetiveradigan bo'lsak, holimizga voy, xarob bo'lamiz. Qaloqliq o'lim bilan barobar. Davomli qaloq holatda yetiversak, bugungi dunyoda boshqalar tarafidan o'ng'ayla yeyilib ketamiz. Millatimiz tarix sahnasidan izsiz g'oyib bo'ladi. Qumga singan suvdek singib tugaymiz. Bu ishlarni ko'z oldimizga keltirsak, qo'rqimiz keladi. Zalimlar bizni nodonlik bo'shiklarga bo'lib qo'yib, uzun muddat allay qilmoqchi bo'ladi. Agar biz zolimlarga bozak bo'lmaymiz desak, ko'zimizni ichishimiz, taraqqiyotga qarab mengishimiz kerak. O'zimizni g'aflat uyqusidan uyg'otib, ko'zimizni ochimiz desak, maktab ichib bolalarimizni o'qitishimiz, o'z taqdirimizni ilm-fan bilan hal qilib, ilm-bilim yo'lidan iborat parlaq istiqbolni tepishimiz kerak. Bu bizning birdan-bir yo'limiz. O'qib, o'rganib bilgandila dunyoning hozirgi taraqqiyotiga yetish mang'il bo'ladi. Boshqa ellar, boshqa millatlar osmonda g'arqirab uchyotidi. O'qisak, bilsak, bizmo ucha olamiz. Abduxoliq Uyg'ur yana yurish-turish, kiyim-kechak jihatdimi taraqqiyparvarlikni ifodalab, boshqalarga madaniyat tarqatdi. U doim beshiga choch qo'yib, soqolini pokiz qirdirib, burutini apchilgina yositib, beshiga shlapa, uchisiga kostyum burulka, putiga parqirab turadigan xurum oyoq, bo'yniga galastuk taqab yuratdi. Erlar 18 yoshga kirmayla soqol burutini qo'yib etib, uchisiga uzun malla chakman kiyib, belini poti bilan bog'lab, beshiga salla yo'gab, yalang oyoq yuradigan u zamonlarda Abduxoliqning bu xil kiyinishi intayin cho'ng yangilik hisoblanadi. U kiyim-kechaklari haqida so'rganlarga chet ellardagi ahvolni tushuntirib, buning bir xil madaniyat ekanligini so'zlab, ularni qoyil qiladi. Davomi bor.